Assalomu alaykum, obunachilar. Mana Toshkentda kattaligini sanatoriyada forel baliq oq uyda kavlayapti. Sakkizta chuqurimiz ichidan chiqqan toshlarni qarang. Вообще diqqat qilyapti. Hamma yoq toshda mana. Hamma yoq tosh. Chiqayotgan joy. Toshni qaranglar. O'zim ham terga botib ketdim, terga. Yomon charchatib yubordim. Ikkita kilka, kilka ham sinib ketyapti mana. Svarkalashib keldik. Yangi kilka oldik mana. Muhammadjon degan ukamiz svarkalab berdi. Rahmat shu bolaga. Quvayli Muhammadjonga. Kilkani mana. Baquvvat qilib svarkalab berdi, rahmat. Obunachilar, mana shuncha toshlar chiqyapti, kattaligini chiqara olmayapman. Bir kunda 3 metr, 4 metr o'ynab kulib kavlaydigan odam shu bir kunda 2 metr zo'rga kavlayapmiz. Вообще tosh, вообще tosh. Yomon tosh chiqyapti. Layk bosinglar.